Aynen ayollarımızni mana shu 3 nafar o'g'lon yaxshi tushunganligi uchun bugun birinchi bo'lib biz sahnaga tashrif buyurgan holatda siz aziz ayollarni tabriklayman. Yo'q, nimalar deyapsizlar? Assalomu alaykum aziz onajonlar, opalar, singillar, ayollar, go'zallar, lobar qizlar, kelinoylar, kelinchaklar, nevarachalar, shirmoy oy yuzli qizchalarimiz. Hammalarga kelyotgan bayramlar muborak bo'lsin. Haydi sizlardan sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Mana endi men sizlar bilan kelishmaylik, gaplashmaylik, uzra hozir. Nima dedinglar sizlar? Sen nima deding ka? Avvalo sizlar erkak emassizlar. Voy. Hali sizlar yigitsizlar. Mayli, rozimiz sizga. Sen hiç bosh qorong'iga ishing tushganmi? Bosh qorong'iga bosh qorong'i bo'lganmisan? Gumma yeyman desa besh yog'ochga kelganmisan? Soatlab navbatda turib, senga gumma kelganda endi olaman deganingda, tugadi gumma deganda paketing bilan turganmisan? Ha? Hammasiga rahim qilib bitta-bittadan ikkitadan gumma tashab bersa, xotiningni oldiga borib, "Ol, ye" desang, bitta donani yeb turib, "To'ydim, rahmat" deganmi? Ha? Hut bu yoqqa. Va alaykum assalom. Hech qishda shoptali qidirganmisan? Ha? Qulpanay qidirganmisan? Qulpanaymi, qulpanaymi? Olxo'ri qidirganmisan? Ha? O't bu yoqqa. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom, kompani limited qalaysan? Indamasa nimalar dedinglar? Men bizdagi erkak yo'q ekan, sizlar erkak bo'lib qoldinglarmi? Bitta piyosi kallasini olganmisan, uka? To'y qilganmisan, o'g'il uylantirganmisan, qiz chiqarganmisan, qarz bo'lganmisan? Uy. Ha? O'tirgan quda tomondan kelgan yosh bolaning yoniga kelib ham dumingni likillatib, "Yaxshi o'tiribsizlarmi? Kimchilik yo'q. Nima xizmat bu?" deganmisan? Ha? Yo'q. O'z sahnaga chiqib olib erkakman deysizlar. Gapir erkak. Yo'q, endi Mirzabek, siz aytgan narsalarni ko'rmagan bo'lsak ham bugungi kunda xarajat bo'ladigan ancha-muncha narsalarni bilamiz. To'g'ri, to'g'ri, to'g'ri. Sana bergan, sen bilasanmi hammasini? O'zingiz misol uchun. Xo'sh. Manikyur, pedikyur nimaligini bilasizmi? Epilyatsiya, depilyatsiya, pilling degani chiqqan. Ayt, hammasini ayt. Liposaktsiya degani bor. Hmm. Ha, bundan tashqari botoks degan narsa chiqqan, bilasizmi uni? Botoks ham mayli, meza degani bor ekan. Nimamish, yuzlariga vitaminlar ukol qilar ekanlar, har 6 oyda bir marta. Bilasizmi, nechta turishini buni? Unisi ham mayli, narashivni degani chiqqan ayollar biladi menimcha. Kiprin o'stiraman siz 200 ming to'lashingiz kerak. Tirnoqni qildiraman siz, akrilik qildirasizmi yoki gelvi qildirasizmi? Akrilik qildiradigan bo'lsangiz 140 mingdan, gelvi qildiradigan bo'lsangiz 160 mingdan to'lashingiz kerak. O'lgan ustiga tepkan turib, 2 haftada bir marta korreksiyaga borib 120 mingdan pul to'lashingiz kerak, aka. Rastushovka nimaligini bilasizmi? Rastushovkani biladigan dishovkani bilaman man uka. Erini shunaqayam qiynaydimi? Bizni vaqtimizda boshqacha bo'lardi. Bizni vaqtimizda bozor o'tchar. To'g'rimi? Go'sht, tush, meva cheva, qand, qurs, chak-chuk. To'g'rimi? Kartoshka, piyoz, qovun, tarvuz, handalak bo'lardi bizni vaqtimizda. Kimdir handalak dedimi? Dedim. Assalomu alaykum, bayramlar muborak bo'lsin onajonlar, opa singillar. Yashang. Qulog'imga kirma, chidayolmadim. Erkakman, erkakman deb sizlar ko'kraklaringga mushlab uryapsizlarmi? Ko'pchilikmiz, usta ham shu. Sanlar erkak bo'lib biror marta Osiyo chempionati futbol bo'yicha bo'lib o'sha final bosqichi bo'layotgan payt o'yinni Ravshan Ermatov boshqarayotgan paytda o'z ixtiyoring bilan qo'lingga pultni olib qaynonangga serial qo'yib berganmisan? Rekordu bu. Qaynonangga, xotiningga xushomad qilib, ular seriallardan ta'sirlanib kulsa kulib, yig'lasa o'zingni majburlab yig'laganmisan? Vo!
lekin menga ham serialni yoqadi Zokirjon. Hali Zirapcha degan serial yoqdi menga. Serial emas Zirapcha. Yo'q, zato o'zbekcha yo'q. Yo'q, mayli Mirzabek aka, men hozir mayli bulardan agar tushunadiganlar qatoriga olsak, ikkovimiz yonimizga olsak, bor yo'g'i 5 ta erkak ayollarimizni tushunar ekanmiz. Bu juda ham kam-ku. Boriga baraka. Kimdir boriga baraka dedimi? Assalomu alaykum hurmatli va aziz mehmonlar. Assalomu alaykum ayollar, xush kelibsizlar. Bayramingizlar muborak bo'lsin. Baxtimizga sog' bo'linglar. Uzr, ikki og'iz gapim bor edi bularda. Olimjon? Labay? Tilla? Azamat? Ayollar sizlar tushunadigan bo'lib qoldinglarmi? Balkim tushunar, qush tilini qush biladi ukam. Siz gap boshlashdan oldin mana 3 ta tugmachani bosing, ixtiyoriy. Yo'samilani chaqiring. Kastimmikin bosing, keling. Yeching siz. Marhamat. Men bir narsani ayting. Azamat, tilla, olim. Ha, eshitaman. Labay. Ayollar o'zlarini o'ziga tushunishmaydi-yu. Sizlar qatta tushunasizlar. Qanaqa sizga o'zini o'zi tushunmaydi, nima gap? Masalan, ayol kishi ha degani bu yo'q degani. Yo'q degani yana bir marta so'rab ko'rsa balki rozi bo'lgandir. Endi bir narsa. Oddiy misol, mana Instagramda rasmiylarga, rasmiylarga. Ayolinglar like bossa bu sizi sevaman degani emas. Ha, sizni kuzatib turibman, kontrolda siz degani. Biz bu sehrlar. Mana Mirzabek aka ustoz, hozirgi kunda ijtimoiy tarmoqlarda, o'sha Telegramda, Facebookda har xil tarqalayotgan behayo rasmlarga, fotolarga qanaqa qaraysiz? Menmi? Siz. Endi ko'zni qiynamaslik uchun kattalashtiring, qarayman. Mirzabek aka, yosh bilan bog'liq ekan. Lekin men bir narsani aniq bilaman. Bir narsani aniq bilamanki, ayollarimiz nima bo'lishdan qat'iy nazar biz erkaklarni o'ylashadi. Farzandlarni o'ylashadi, oilani o'ylashadi. Ilohim baxtimizga oilaparvar ayollarimiz sog' bo'linglar. Rahmat. Qara, olimjon, men Muzaffar akani tuppa-tuzi boshlovchi desam, tuppa-tuzi paxtakor ekan. Endi sizlardan ko'ra sal ko'proq qarsi yoq qo'ygan bo'lsam, endi xafa bo'lish yo'q. Nima? Kimdir xafa bo'lish yo'q dedimi? Boshki. Qadamlar keldi, shu qadamlar. Kamera yo'qmi, Zokirjon? Salom alaykum, yaxshimisiz? Xursand bo'lish yo'q, xafa bo'lish yo'q, tinchmisiz, salomatmisiz? Kameralar yo'qmi, shukrib kameralar? Yo'q. Kameralar yo'q, bilib bo'lmaydi-da sizlarda kameralar, hamma yerda kameralar bo'lish. Bugun bayram, xafa qilish yo'q. Abror Baxtiyorovich. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Xormanglar. Yaxshimisizlar? Ayollar siz tushunasizmi? Yo'q, xafa bo'lish yo'q deganingizga chiqib keldim aka. Men ayollar umuman tushunmayman. Nimaga tushunmaysiz? Nimasi qiyin? Yo'q, men umuman tushunmayman. Men misol uchun qoshi tabiiy qalin ayollar qoshini terdiradi-da, ingichka qilib. Keyin qalinroq bo'lsin, ustidan bo'yab oladi. Tushunmayman. Nimaga ayollar uyga kelganingizda men xomrayib qovog'on solib mamlaq yuratdi. Keyin nima bo'ldi desa, hech narsa deydi. Nima bu? Nimaga uchrashuvga kalta ko'ynak kiyib chiqadi-da, butun uchrashuv bo'yi kalta kiyim ko'ynak turib, pastga tortiladi. Mana shu. Nimaga? Mana sochi kalta ayollar sochini o'stirish xolaydi. Sochi uzun ayollar sochini kaltalatish xolaydi. Sochi sariq ayollar sochini qoraga bo'yash xolaydi. Sochi qora ayollar sochini sariqga bo'yash xolaydi. Sochi tekis ayollar sochini jingalak qilish xolaydi. Sochi jingalak ayollar sochini tekis qilish xolaydi. Nimaga? Tushunmaysiz. Xafa bo'lish yo'q uka. Endi Ben umuman tushunmayman. O'shaning uchun bemalol o'zingizlar g'ibat qilaveringlar ayollarni. Ben ketdim. Bu yigit o'zi xafa bo'lish yo'lini olib borardi. Baxtiyorovich. Xafa bo'lish yo'lidan ham qayerdadir ketdim deb ketvardi shekilli. Nimaga bunday qildingiz? Ayollarga hozir javob bering. Sherigingiz chiqyapti. Sherigingiz boradi. Sheriklaringiz chiqyapti. Shuning uchun mana shu yerda chiqavering. Odamlarning yuzi ancha o'rgandi-da sovuq nigohga. Chiqavering. Ayollarda ko'pidan talab tushyaptiki, nima uchun o'zi qaytmayapti? Shuni qaytishga yo va'da bering, yo bir narsa bir yaxlik qiling. Bular ko'pchilik so'rayapti, nimaga o'zi qaytmayapti deb. Mana. Ana bor ekan. Qaytsinmi? Shinavandalari bor ekan, qarang. Ana. Ana. Ko'rdingizmi? Shuni hurmati yo'qmi opa-singillarimiz?
Karsaklarına hürmeti yok mu? Bu korsatı bütün dünyada var. Lekin Özbeklerimiz için de birinci bölü bana şu yiğitler başlaşken şu korsatı burada. Uzda barın ahire geçti. Arzide. Ya ne karsayı buldu ya? Şimdi cahil üstüde yapıvardım da ki uşağın için ortaya kayıtsın şimdi sal. Ortaya kayıtsın. Ben kara okuyam. Bıçağını aldı o zingi vur. Ağrımasın yani bitti vurup koy. Kim kınge vur. Ne mi o? Yigit kişi şuna kadar yigit kişi. Vadide şuna kadar makal var. Ayta diyem, kayta diyem. Vada versin usta. Ayollar da düşünmeyeyim ben deyse, biliyor musunuz düşünmeyaptın? Ne kadar taşlayıp gitkeniz, hiç kim düşünmeyaptın? Oy kardeşim. Vada verin hazır. Ha, bahtiyar iş. Ha, bitti bulsun, zor bulsun. Hani? Yarım teyem bula. Dikkat. Eğer... Öntör, öntör. Bugün bayram bu megen de. Yo, öntör bu megen de. Ve bu da doğumluluğa uçmakta soruyordu gen, orta ha. Bayla. Bayla. Oğul bala gepe. Şimdi hapa bölüşü yok şimdi, o zile çüşüp kasayla. Apa kollu kesesiyle. Etti bana. Azizler hemen oldu tantaneler almıştım. Vade ver hemen. Hapa bölüşü yok dastoruge. Hay tamam, bayram ile mübareği bulsun azizler. İyi rahmet. Bolarım. Bitti yaxshi ish qildik mana. Akalar bo'ldimi? Endi g'ibat qilaveringlar o'zingizlar. Bemalol ayollarni g'ibat qilaveringlar, men ketdim. Hay, to'xta. Voy, kim bizni g'ibat qilar ekan? Mashin chirki bekar turishini. Hala, gülle ovalı, kurtan bol yaz, çal izdi amegen gülle. Ve tuğba kıpın, hı? Siz ayollar düşünmeyesi mi? Şuna peki. Tuğba kıpın, minam si erkeğler, umma düşünmeyim ben, tuğba. Hiç kaçsınızın düşünmeyim ben. Lekin ben ondaki erkeğler düşünse bolad. Ha, biz şimdi düşündürüp koyamız da sinem. Ve, nümeki nukat güllü, nümeki vardı, rengli. Sizga patmos bo'lsin deyman. Ne, aynanib ketdi. No'xat ko'p yemang. Salomat bo'linglar. Siz yaxshimisiz? Lekin mana shu, mana sizni men televizorda ko'rsam-chi, mana shu shididi ham sezib turaman. Qandaydi shidi vay? Dunyoga taralatdi, a? To'g'ri. No'xatnikidan boshqa chora. Ashna atmi? Qanatlar men ham tushunmayman-da. Nimaga? Men erkaklarni umman tushunmayman, iblos. Ha, ha. Men sizdan ketdim. Sizlar rosa tozasizlar. Aynasan u boriga barakani. Voy, hammaga narsa berib, bitib, ikki xonali uy berib kelsak menga nima? Asakiz ketadimi? Nomringiz chiqsin beramiz. Tavba qildim. Men mashin meni ishga oling as boriga barakagacha. Qanaqa ishga? Ana Sabinaning o'rniga chiqaman. Menim mashina qilib yura olaman. U yosh. O'xshaysan. U yosh. Voy, ayollarning yoshini so'ralmaydi. Tuba. Sabinaning pensiyaga chiqqan varianti bo'lar ekanda. Yo'q, menga qaramang, siz ham chiqarib qo'yaman. Voy, tuba qilmang, ashnaqa de. Yaxshi, yaxshi odamlar ko'plikim, erkaklar ko'pini tushunmayman. Nimasini tushunmayman, aytaym? Nimasini tushunmaysiz? O'zi paypog'i yirtiq bo'ladi. Deyip bildirmezdim deyip parmağım. Aaa, hapa bu mensinle minin paypağı yırtıkları gibi ararken sizde. Boyları karamasın. Ya şeyim siz beni göçüremem, siz ikini hem yırtıp boyardım. Kudu saklasın, değil mi? Ve düşünmeyeyim, erkekler ne mesin düşünmeyeyim. Ve iblas, bolasıya pul topelmeyip de çayhaneye pul topeldi. Aşınısını düşünmeyeyim, yanımsı bir nasasını düşünmeyeyim. Uy, buradaki min günah karamayız. Ben nimasini tushunmayman, aytayım mı burada ki? Uy, siz yelkenizga qo'l qo'ysam ayağım ko'tarilar. O'rgangan ko'ngil o'rtansa qo'ymas. Yana nimasini tushunmaysiz? Men tushunmaydigan joyimchi erkaklar g'alatda. Uy, haligi ba'zi tug'ular bor, tuxumini bekitadigan. Ashu tuxumini bekitadigan tug'ularga o'xshab telefonni bekitadi. Aşınısıge düşünmeyim hani. Yani açı aşı erkeklerde hani koyup koyken parolu hiç kaysı diyemeyetirge doğru kimi. Yani kopnasana düşünmeyim.
lekin bir narsani tushundim Mirzaka. Xo'sh, xo'sh. Nimani aytayman? Pulingiz qolmasa-chi, haligi qarz bo'lib qolasiz hammadan. Hech kim sizdan xabar olmay qo'yar ekan. Hamma tashab ketar ekan. Haqiqatda shunaqa ekan. Birortasi xabar olmay. Na qarindoshsiz. Na bir tuganingiz. Do'sting. Lekin bittasi bor ekan. Har kuni xabar ola. Kim ekan u? Eshigingizni taqillatib keladi. Kim ekan u? Sizni har kuni so'rab turadi. Kim o'sha? Kim? Mip. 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 Pip demasdan keladi ular. Iblosi. Vaqtida nima qilib qo'yish kerak-da, shuning uchun ratchet qilib qo'yish kerak. Shunmima ich valatda uraveradi. Men ham rosa alkashga tegib qoldim. Rosa ichib kelsa ham arentr yo'qotmaydi. Nuqul boshimga uradi. Lekin men bir narsani tushundim Mirzakam. Nimani tushundingiz? Men tushungan narsam shuki, ayol kishi baribir erkak kishi bilan teppa-teng olishmasligi kerak ekan. Chunki erkak kishini-chi, farishtasi baribir ulug' bo'lar ekan. Voy. Yashang, Valijon Shamsiyev. Ali yigitler şunday zamanlar keledi. Cho'ntaklarimiz pulga to'ladi. Eng ishonchli omonat bank ayolingiz bo'ladi. Siringizni bilgan ham, boringizni shilgan ham, duoingiz qilgan ham ayolingiz bo'ladi. Otangizga qoyitgan İgri yoldan toyitgan farzand bilan boyitgan ayolingiz bo'ladi. Chidaydi shapaloqqa, mush yesa ham yanoqqa, lag'mon osgan quloqqa ayolingiz bo'ladi. Tepkingizga yaragan, bolangizga qaragan, oq yuyib, oq taragan ayolingiz bo'ladi. To'lagansiz mahrini chiqarsangiz jahlini, yomon sochar qahrini ayolingiz bo'ladi. Ba'zilari g'iybatchi, oddiyroq bo'lsa garchi, tepakalga sababchi ayolingiz bo'ladi. O'tmishingiz kovlagan, ishi tushsa avragan, bitmaguncha javragan ayolingiz bo'ladi. Ishingizdan qoldirgan, bilingizni toldirgan, aytganini oldirgan ayolingiz bo'ladi. Aytib kamu ko'stingiz, shilib olar postingiz, haqiqiy chin do'stingiz ayolingiz bo'ladi. Goh oppoqsiz, goh ko'mir, ozgin deydi goh semir, tushunmaysiz bir umr ayolingiz bo'ladi. Qaynonaga qayragan, ich-ichidan yayragan, ertalabdan sayragan ayolingiz bo'ladi. Qorningizni to'q qilgan keladi. Qorningizni to'q qilgan, ertalabdan do'q qilgan nastreniyani yo'q qilgan ayolingiz bo'ladi. Xo'sh, bu she'rlarni biz yozmaganmiz Mirzaga. Qiziqsiz. Bu she'rlarni biz yozganimiz yo'q, lekin internet tarmoqlaridan bu she'rlarni aytganlar ham baraka topsin, yozgan ham baraka topsin. Biz bunaqa she'rlarni yoza olmaymiz, sababi kamina men shoir emasman. Men ham shoir emasman. Men ham shoir emasman. Men ham shoir emasman. Thank you.
ko'zlari asal chinsiz menga o'lim afzal qoshlaring kamon baxtimga bo'laman bilsang hijron o'limdan ey go'zal so'zlaring asal chinsiz menga o'lim afzal qoshlaring kamon baxtimga bo'laman bilsang hijron o'limdan sochlaring o'ynaydi shamolda o'xshashing topmadim jamolda sochlaring o'ynaydi shamolda o'xshashing topmadim jamolda qalbim qalbimdan iroda shundan canım kinarda kalbim kalbimden yurada şundan canım kinarda ey güzel sözleri asal sensiz menga olmazsan başlarım keman bahtımge bulamam bilsen hicran olumdan uzatsam kolinga kolumu niçin geçtin Kolinga kolumu Niçin geçtin tahtimde Tanha silsem özünü Cüda kıldım baktığımda Tanha silsem özünü Cüda kıldım baktığımda Ey güzel Sözleri asan, sensiz menga o'lim afzal. Qoshlaring kamon, baxtimga bo'laman. Bilsang hijron o'limdan yomon. Ey go'zal, sözleri asan, sensiz menga o'lim afzal. Qoshlaring kamon, baxtimga bo'laman. Bilsang, hijron